Хамгамаг ассаламу алейкум, сизлар билан яна хардинг дезара. Бугунги видеомизда сизлар билан хардинг де Minecraft ўйинини ўйнашда давом этамиз. Бугунги видеода худо хоҳласа сизларга қайта куй қуриш ўргатмоқчиман. Хўп, акалар, видеони бошлашдан олдин нимани айтиб ўтмоқчиманки, ҳаммангизга раҳмат. 1000 обуначига эришдик. Энди обуначиларимиз сони 1000 дан ошди ҳам даже. Сизлар бўлмаганларда бу натижаларга эриша олмасдим. Обуна бўлиб лайк бос қўллаб қўтлаётганларга раҳмат. Обуна бўлмаганларга, яъни каналимиздан биринчи марта кўриб турганларга буси obuna qo'yish unutmaysizlar degan umiddamiz, chunki bundan buyog'i kontentimiz bundan ham sifatlilashib boraveradi. Albatta xudo xohlasa bundan keyin 2000 obunachiga harakat qilamiz va albatta 1000 obunachigacha bo'lgan yo'lda men bilan birga bo'lgan obunachilarimga hammaga rahmat va albatta men bilan video olgan do'stlarimiz, ya'ni tanish birodarlarimiz Sava o'sha payt oldin men bilan video oladigan, ya'ni Azoyda ismi manimcha Azoydan Aki va Sao ili Siao, ну канал ismi Siao. Hammangizga rahmat. Sizlarga, sizlar ham bo'lmaganingizda videolarim unchalik qiziq chiqmasdi. Xo'p, bo'lmasa biz videoni ko'p cho'zmay boshlaymiz, okay. Xo'p, akalar, bizga nimalar kerak bo'ladi uy qurish uchun? Серый бетон, жёлтый ковёр, светящийся камень, стекло и дверь из темного дуба керек болады. Бірінші ол серый бетонны оламызды да, мамытке түшіп, 6-6 қазы оламызды. Хоп, 3, 4, 5, 6 блок, 6 блок болыш керек. Хоп, битті бар. 2, 3, 4, 5, 6. Стоп, мамытын ешті қазым. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hammasi to'g'ri, akalar. Endi shuni kvadrat qilib to'g'rilab chiqamiz, akalar. Xo'p. Bo'ldi. Endi ichini beton bilan to'ldirib chiqamiz. Xo'p. Ana o'rtasida 2 ta blok, 2-2 blok qoladi. Bu yerga svetchashishcha kamenni qo'yamiz. Va ustiga yeltsi kavyorni qo'yamiz, akalar. Bo'ldi, endi bizga yeltsi kavyor bilan svetchashishcha kamen kerak emas, a bular hali kerak. Endi nima qilamiz? Serib betonni olib, bundan qilib kak devorini qurishni boshlaymiz uyga. Mana и mana mana bitta blok qoldiramiz, bu yerga eshikni qo'yamiz. Endi mana burchagiga 6 ta blok tepaga qo'yishimiz kerak. Birinchisi bor, 2 3 4 5 6. Bunisiga ham xuddi shu 1 2 3 4 5 6. И bunisiga ham xuddi shu 1 2 3 4 5 6 ekan. Bunisiga qo'ymaymiz. Xo'p, bu qo'ygan betonlarimizni endi tomini birlashtirib chiqamiz. Mana shunaqa qilib и Опа, зарядкамыз 20-дан кем қолды. Ойнасын ям, қойып чықамыз бұдке. Стеклянный блокка. Ана, окелі. Енді нема. Яны серый бетон олып, 2-ті блок тәшіміз. Еші қолыш үшін, и бітті қойдык, 3-ті блок болыш керім. Ана, мұнақы 3-ті блок қойып, мұнақы қылып, бұқақ 2-інші этажы болады. Бұйымыз аны, кішкенегені. Mana 3-ta blok qilamiz. И mana bitta kelgan joyidan o'rnadan ham chiqazib qo'yishimiz kerak bo'ladi, akalar. Bu yerda ham xolasizlar uchun qilib qo'yasiz, qolmasizlar yo'q. Men xoladim shuni. Xo'p. Kelganimizdan keyin endi bu yerda ham oyna bilan devor qilib yopib chiqamiz, akalar. Xo'p, ana akalar. Mana shunaqa bo'lishi kerak. Yoki xohlasanglar, mana bunga shunday qilib beton qo'yib yuborsanglar ham bo'ladi. Nu, ancha o'yin qo'ysa chiroyliroq chiqadi, ya'ni qayta ekroq chiqadi. Meni o'zingizlar bilasizlar, akalar. Endi mana buni olamiz-da, yana bitta blokdan qo'shib chiqamiz. Bu chiqib turishi kerak. И бұты томын яғы фоламыз бірінші. Йо, стоп.
butni tomini olib kelamiz. Nimagaki? Qo'yni butdan ham chiqqan bo'ladi. Mana buni qilib olib kelamiz. Bunday qilib i butdan ham mashina qilib olib kelib birlashtiramiz. Orqa tomoniga buni orqa tomoniga blok o'tkazmaymiz, faqat mana shu yuz tomonini mashina qilib mana. İ mana. Mashina qilib bir blokdan chiqazib chiqamiz o'kali. Hop, hammatga shunday qilib qo'ysak bo'ladi. Endi tomiga keladigan bo'lsak. Hop, stiklanni, stiklonni olamiz. Mana qilib stiklodan tom qilib chiqamiz. Panoramali tom bo'ladi. Oddiy qilib aytganda. Mana o'kali. Bo'ldi. Uyni chekiramiz. Hamki eshik qo'yib yuboramiz birinchi. Ejab bo'lib kemas. Hop, uyni chekirdik. Hamki blok. Yo'q, stop. Hamki birinchi blok qo'yib yuboramiz. Ikkinchi etajga chiqish uchun lestnitsa qo'yish uchun. Hop, bu endi bizga kerak emas. Endi bizga kerak bo'ladi uy ichini remont qilishimiz uchun. Plita iz duba, plita iz duba, lestnitsa kerak bo'ladi. Keyin verstak, pechka, конечно же, и декор uchun fonar и любой bitta gul ekib qo'yishimiz mumkin. Xo'p, mamatga bitta, butga bitta как стол qilib qo'yamiz, butga verstak qilib qo'yamiz. И butga pechka. Mamatga fonari qo'yamiz. Stol yoritib turish uchun apechkani ustiga gulni qo'yishimiz mumkin. Chiroyli bo'lib turadi takoy. Skromniy. Takoy lyukki bo'lib turadi, okay. Endi ikkinchi tarafga chiqamiz. Hop, buni kerak emas endi. Versak pechka, gul ham kerak emas, fonar kerak ekan. Обязательно кровать olamiz. Kravatsiz chiqayqa borib bo'lmaydi. Книжный шкаф. Обязательно сундук. Чунки ikkinchi этажда сизлар нарсалар турады, стойка для доспехов, броней. Оша ким қанақ айтса. И гилам. Айтардым-у, менге уют ёқади деп. Ну, уют учун, конечно, гилам оламиз. Биринчи бўлиб бутга кровать қўямиз. Бутга книжный шкаф, олдига сундук, буни олдига стойка для доспехов қўйиб, фонари қўйиб қўйдим-у пастга. Хўп. Fonari olib, fonari buni ustiga qo'yamiz. И butga qo'ygan joyiga gilam qo'yib qo'yamiz. Endi xohlasanglar, mamatga yana bir nima qo'yib qo'yishingiz mumkin. Masalan, nimadir kerak bo'lsa, vijvaniyada o'ynayotgan bo'lsangiz, mana bu narsani qo'yishingiz mumkin nimaydi. Stol za chiravangi так далее, окей. Хоп. Mana shunaqa uy chiqdi. Такой chiroyli shinam, eng qimmat haytek. Biz yaxshi ko'radigan stil, окей. Xo'p, agar mana shunaqa video va mana shunaqa uy chiqdi, hammalarga obязательно rahmat, 1000 obunachiga erishganimiz uchun, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Kanalimizga yangi bo'lsangiz yoki birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, obязательно like va obuna qo'yishni qo'llab-quvvatlashni unutmaysizlarning umiddaman. Sizlar bilan sizlarni yaqiningiz zero bo'ldi. Vaqtingizni ham ko'rganingiz uchun rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, kasal bo'lmanglar. Hammaga ko'rishguncha, xayr.